yangi toshkent shahrining 2045 yilgacha bo'lgan bosh shahar shaharso'zlik loyihasida o'zbekistonning yana bir tarixiy voqeasiga aylanayotgan shahar qurilishi ma'rifatli jamiyat barpo etish g'oyasining asosi va namunasi sifatida ilm fan hamda ma'naviyat maskanlaridan boshlanish jihatlariga alohida e'tibor qaratib kelmoqda qurilish va uy joy kommunal xo'jaligi vazirligi tomonidan tashkil etilgan yangi toshkent markaziy osiyoning yana bir gavhari mavzusidagi taqdimot matbuot anjumanida yangi toshkent hududida olib borilayotgan ijtimoiy iqtisodiy loyihalar va shaharlarning qiyofasini shakllantirish qulay shahar muhitini yaratishning muvaffaqiyatli yechimlari yuzasidan ma'lumot berildi bugungi yig'ilishda ushbu yangi toshkent shahrida barpo etilishi rejalashtirilgan yana bir san'at durdonasi desak ham bo'ladi mualliflik xorijiy kompaniyalar tomonidan mualliflik loyihasi asosida amalga oshirilgan alisher navoiy maqom markazi madaniy ma'rifiy markaz ya'ni o'zbekistonni o osiyoda kerak bo'lsa madaniyatni ma'rifat o'chog'i hisoblangan obyekt loyihasi taqdimoti amalga oshirilmoqda shu bilan birgalikda moskvaning yirik kompaniyalari tomonidan ushbu yangi toshkent shahriga uchun Ə, maxsus standartlar ishlab chiqilgan ya'ni dizayn kodlar ushbu hududda dizayn kod deganimizda ushbu hududda kichik arxitektura formalari ya'ni yoritgichlar o'ziga xos yo'laklar udaga ishlatiladigan materiallar ularni ranglari ya'ni ushbu hududlarda ekiladigan daraxtlar yashillik nimalari omillari talablari ushbu xorijiy kompaniya tomonidan ishlab chiqiladi ushbu yangi toshkent uchun alohida standart belgilanib o'sha asosida qurilishlar ishlari loyihalash amalga oshirildi ma'lumki joriy yil 3 aprel kuni yangi toshkent shahrida ilk inshootlar qurilishi boshlangan edi shulardan biri alisher navoiy nomidagi xalqaro ilmiy tadqiqot markazi adabiyot muzeyi va milliy maqom markazini o'z ichiga olgan majmua hisoblanadi xalqaro turizm maskanlaridan biriga aylanishi kutilayotgan ushbu majmua jahonga mashhur zaha hadid Architects kompaniyasi tomonidan loyihalashtirilgan zaha hadid Architects dunyodagi eng nufuzli arxitektura firmalaridan biri sanaladi u jahon arxitekturasida o'ziga yondashuvga ega innovatsion me'mor zaha hadid nomi bilan ataladi uning har bir loyihasi jumladan londondagi the serpension saler galereyasi va suv sport turi markazi majmuasi gaunjaodagi opera teatri pekindagi dasin xalqaro aeroporti rimdagi milliy sanoat muzeyi va baku shahridagi madaniyat markazi hamda dunyoning eng mashhur shaharlarida joylashgan ko'plab me'moriy san'at asarlarida urbanizm arxitektura va dizayn uyg'unligini ajoyib namunalari shuningdek o'ttiz yildan ortiq tadqiqot tajriba va izlanishlarning natijasi qalqib turibdi zaha hadid arxitektsning noyob qobiliyati murakkab geometrik shakllar va tuzilmalarni yaratishga imkon beruvchi parametrik dizaynni ishlata bilishda ko'rinadi parametrik yondashuv me'morlar va dizaynerlarga funksional muhitni yaratish imkonini beradi zaha hadid arxitekt tajribasi murakkab yechimga ega va bunday yondashuvlar kompaniya loyihalarining nafaqat shahar manzarasini bezetishga balki ularning madaniyat o'choqlari va jamoat markazlariga aylanishga asos bo'ladi o'zbekiston great... azal azaldan o'zining milliy qadriyatlari hamda ana shu qadriyatlarni bunyodkorlik obyektlari bilan uyg'unlashtira olgan buyuk me'morlar mamlakati hisoblanadi biz ham loyihani boshlashda avvalo shu jihatlarga alohida e'tibor qaratdik shuningdek zamonaviy yondashuv asosida loyihaga yanada optimallik bag'ishlashni maqsad qilganmiz ishonamizki loyiha dunyo miqyosida nodir me'morchilik asariga aylanadi bilim olish hamda madaniy muloqotlarga imkon beradigan bu markazda madaniy hordiq ta'lim tadqiqot musiqa ko'rgazma o'rtasidagi uyg'unlik o'z aksini topishi shubhasiz ushbu obyektni bir so'z bilan madaniy qadriyatlar va zamonaviylikni o'zida mujassam etgan markaz deyish mumkin yangi toshkent shahrini umumiy yashillik darajasi yetmish foizni tashkil qiladi buning ichidan aynan barcha foydalanish mumkin bo'lgan yashil maydonlar ya'ni bog' park sayrgohlar yangi toshkentni o'ttiz foizini yani tashkil qiladi yangi toshkent shahrini yashillik darajasini barqarorlashtirish va uni amaliyotga tadbiq qilish loyihasi singapur davlatidan o'rganilgan holatda shu bilan birga xitoyning sian shahri va ya'ni janubiy shaharlari shu bilan birga turkiyaning bir nechta shaharlardan mutaxassislar bilan kelishilgan holatda ularni tajriba o'rgan holatda loyihalashtirilgan yashillik darajasi yoki bo'lmasam daraxtlarini aynan turlariga keladigan bo'lsak hozirgi kunda o'zbekistonni o'zida ham qariyb sakson to'qson foizi o'zimizda yetishtirilmoqda yangi toshkent shahrida park ham bo'ladi bog' ham bo'ladi sayorgoh ham bo'ladi